Payg'ambar alayhisolatu vasallam ko'chaga chiqib turdilar. Abu Bakr Siddiq, Hazrati Umar roziyallohu anhumlar ko'chani naryog'idan kelib qoldilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ulardan so'rashdi: "Ey Abu Bakr, ey Umar, sizlarni ko'chaga nima chiqardi? Nima sababdan ko'chaga chiqdingiz?" deganlarida ikkita buyuk sahobiyni qarang. "Ey Allohning rasuli, bizni ko'chaga ochlik chiqardi" degan ekan. Uyda yeydigan narsamiz yo'qligi uchun ko'chaga chiqdik. Birorta bir birodarimiz yuring, bir piyola choy ichib bir tamaddi qilamizmi deb chaqirib qolarmikin deb chiqdik. "Ya Allohning rasuli, sizni nima chiqardi ya Allohning rasuli?" desa, "Sizlarni ko'chaga chiqargan narsa meni ham ko'chaga chiqardi" degan ekanlar. Rasululloh qarang, rahmatan lil alamin bo'lgan zotni xonadonlarda bizni dasturxonimizda turgan shu non, shu go'sht yo'qligidan ko'chaga chiqqan ekanlar. Oh,